Assalomu alaykum hurmatli fermerlarimiz, dehqonlarimiz, chorvadorlarimiz. 2026-yil 3-avgustdamiz. Bu yerda bizning Ranger pomidorimiz Toshkent viloyatida ekilgan, Ohangaron tumani. Ohangaron tumanida yon berimizda juda ham boshqa gibrid pomidorlar ko'p, lekin dehqon akamiz o'zlaridan bitta qisqacha savol. Ranger pomidor qanaqa ekan aka bozordagi? Baraka topdim, zo'r. Baraka topdingizmi? Bozorda narx bo'yicha farqi qanaqa aka? Farqi bor, zo'r. Qolgan pomidorlarga qaraganda hozir mana misol pomidor 3000 4000 bo'layotgan bo'lsa 5000 6000 ketyapti. 2000 narx qimmatligi bor. Yana kiprigi bilan uziladi. Kiprigi bilan uziladi. Pomidor juda ham zo'r. 250 280 grammgacha ham bo'ladi pomidorimiz. Holati vaqti zo'r. Mana men palayni bitta ko'rsatib o'tib ketay. Bu pomidorni palay berdirib olmagan holatlarida pomidor o'zini shunchalik ko'rsatgan. Pomidor kunga qarab turganda ham yorilib ketmagan, a? Pomidorda yana bitta narsa, akam palay berdirib olmagan. Qisqa holatda hozir bularga status va kurator dorimizdan bitta etap septirdik. Undan keyingi natija yana gul ushlash bor. Qaytadan pomidorni g'ovlatib turib, qaytadan gulga tushiryapti. Razmerlarni ham standartlashtirib beryapti. Hurmatli dehqonlar, kelinglar, xarid qilinglar. Ranger chempion pomidorimiz. Dehqon aka, o'zingizni bahoyingiz necha? 1 dan 5 gacha necha? 5. 5 baho. Rahmat, baraka topinglar. Rahmat.